Hurmatli obunachilar, 1 500 000 so'mga дробилка yurganmisiz? Biz siz uchun, qarang, formalari ham bir xil. 1 500 mingga дробилка ni haq xizmat qiladigan topib keldi. 1 500 mingga qayerda дробилка ko'ryapsiz? Ey, yaxshi gapirgan odamga 1 500 mingga vodiyni ichiga доставка ham qilib beraveramiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli chorvadorlar, akalar, ukalar. Mehnatingizni, og'ir mehnatingizni yengillashtirib beradigan Lider дробилка brend ostidagi yaxshi ishlab chiqarish joyidan оптом joyiga kelganmiz. Batdan juda ko'p chiqaramiz. И foydamiz tegyapti, manfaatli video qilib beryapmiz. Biz shunisiga xursandmiz. Bugun ajoyib video bo'ladi. Kutilmagan video, aksiyani bombasi. 1 500 mingga ham дробилка miz bor. 2,5 milliondan sotayotgan дробилка lar juda yo'lida qilib qo'yib beramiz. Farg'ona viloyati Yazavondamiz. Har doimgidek Trend boy akam xonadonidamiz. Yaxshimisiz, aka? Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Hozir yaxshi kelib oldingizmi? Ha, rahmat, tinchmisiz, aka? Xudo xohlasa, bu safar kelishingizga mana bir yarim дробилка ni qilib qo'ydik. Aka, yangilik zo'rini qilib qo'yibsiz, ha? Заказ ga mana. Faqat Qoyili. bir yarim дробилка, faqat o't mahsulotiga. O't mahsulotiga oyoqlari bo'lmaydi. Buni bu o'sha universalimiz, katta выпуска si. Bu o'sha bir yarim дробилка miz joyimizda. Hop. Sizda, agar sizni obunachilardan chiqsa, telefon qilib 1 400 000 so'mdan qilib beraman. Yo'q, a? 1 400 000 so'mdan faqat quruq o'tga qilib beraman. Gap yo'q. Bu motorlar. Bitta обзор qilib bersak, hozirgi paytda ходовой shu ikki xil motorimiz ketyapti hozir. Bu 3 kilovatli motorimiz, 3 3,5 kilovat yozadi, 3 kilovat beradi. Bu 6,5 yozadi, 4 beradi. 3 kilovat, 4 kilovat haqiqiy beradigani. 3 kilovatli motorimizga mana 20 talik mana yengil механизм qo'yib beramiz. Necha 20 kilo bor? Bu 5 kilo. 5 kilo. 5 kilo. Endi mana toza 4 kilovat originalga mana меховой mana 22 ta pichog'ini qo'yib beramiz. 9 kilo 700. Ularga Yo'q, qo'shib beradi. Hozir mana shu 9 kilo 700 dan aylantirib beradi. Aylantirib beradi. Bu katta motor. Gap yo'q. Xohlasa bunga ham qo'yib beramiz, puli qo'shilib bo'ladi. Kichkina motorga меховой qo'yib bersa, qo'yib Xullas, beramiz. kelishuvga bog'liq nimaiki aytgan holatda obunachilarga aytgan holatida yasab, chiroyli qilib beramiz, a? Qilib beramiz. Заказ ga qarab. Pullari ham yengil, xudo xohlasa. Va kichkina 3 kilovatli motorimiz, toza 3 kilovatli mana 2 200 000 so'mga chiqadi. Joyimizdan 2 200 000 chiqadi 20 talik. Ha, bu 2 400 000 so'm chiqadi mana. 22 talik katta motorimiz. Shu 6,5 ga bosib beramiz. 2 200 000 bu, 2 400 000 bu joyidan chiqayotgani. Сетка lar to'rosi bor. To'lovsi bor. Komplekt ichida. Komplekti. Yaxshi. Сетка lar o'sha har doimgi oyoqlari bor, masofadan masofaga olib yurishni. Удобно. Удобно. Mana сетка lar har doim yondan tushadi. Don mahsulot, o't mahsulot, xudo xohlasa, tanlamaydi, xo'rxo'r tanlamaydi. Garantiyalarni ham beriladi. Narx navosini bitta aytsangiz, keyin chiroyli ishlashini ko'rsatamiz, aka. Narx navosi, misol, ana shu 3 kilovatligimizni 20 ta pichoqli yengil меховой imiz 2 200 000 so'm. Olib borib beramizmi? Birinchi telefon qilgan 10 taga. 20 taga bo'ldi. He, joni sog'. 20 taga mana 3 kilovatli 2 200 mingga borib beramiz. Mana 4 kilovat deydi, original 6,5 yozadi, меховой deydi, 2 400 mingga borib beramiz. 20 ta odamga. Boshida 20 ta odamga, xudo xohlasa, ulgurib qolasizlar. Bunaqa har doim ham, nima deydi? Bunaqa variant bo'lavermaydi. Bitta ishlashlarni ko'ramizmi, aka? Ko'rsatib beramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa. Keling, hozir uni bitta ko'raymi? Bu sholipa xol. Sholipa xol. Somon emas, somondan qattiq bu. Ha? Shunaqami? Bunda hozir mana kichkina сетка sida chiqarib beramiz. Bo'ldi, gap. Qo'y bobida mana. Bosing, aka. Mol qo'yingizdan oshiqcha yuk ham tushmayapti. Bo'ladi. Mana shu apparatlarni, hurmatli obunachilar, olib ishlatsangiz, qarang, mana uni musht ham chiqmaydi-da qo'y mollaringizdan. Shunaqa maza qiladi, farqini qarang. Hozir mana. Qani juda katta, bilmayman. Bitta mashina nechiga duram bo'lib tashlaydi-da, buni qarang. Sholipoxolga adashmasin, Shu ham mana qarang, rosa 20 ekanda bir qarish. Gap yo'q. Bu texnika rivojlangan zamonda yashayapmiz, Xudoga shukr, obunachilar. Bitta moshmish chiqarib beramiz. Bu ham juda qattiq aka. Qattiq narsa mana. Buni qarang. Moshmish chiqarib beramiz. Buni ham ishlashini ko'ramiz, xudo xohlasa. Mana hurmatli obunachilar. Mana g'oyalar, mana bunday qiling. Farqini qaranglar. Ustalarimizni qo'li dard ko'rmasin. Mashinchalik qarang, misol kimdir olyapti-da, ishlatavering. Orqasidan bola chaqa ko'rib, bola chaqa ko'rib qilyapti. Yanli holati. Qarang. 1 sekund oldin, 1, 2, 3 sekundda bir hal qilib yuboradi. Bittani 3 sekundda. 3 sekundligi-yu, buni qarang. Akalar. Bitta bug'doy chiqarib beraylik. Ne qo'y. Nima aka bu? Tayyor kepay mana. Kepak bo'lib ketdi-yu, ha aka. Qarang. Qarang. Qoya. Hurmatli akalar, ukalar, chorvadorlar, nima deymiz? Har doimgidek biz tavsiya qilishda davom etamiz. Siz olib mehnat qilgan akalarimizni duo qilib qo'yasiz. Eng katta mehnat bunda ustalarda katta gap. Chiroyli qilib xalqimizga mana shunday narsani yetishtirib beryapti. Og'irimizni yengil qilib beryapti. Rahmat deymiz, xudo xolasa. Telefon qilgan akalarimizni qaytarmaymiz, xudo xolasa. Qaytaramiz. Aka, bozoringizni bersin. Xudo xolasa obunachilarimiz telefon qilsa, yo'lida chiroyli qilib, har doimgidek. Xudo xolasa. Gap yo'q aka. Yaxshi narsa hamisha yaxshi insonlar nasib qilsin deymiz. Hoji, o'tgan safargi o'yinimizni tushuntirib o'tib ketaylik. O'tgan safar ikkita dirabilkani qo'yib beruvdim. Nechta lakka qo'yib beruvdingiz? 1000 ta lakka qo'yib beruvdim. Xo'p. Hozir 300 ta lak bo'libdi. Xo'p. Bu safar ikkita bas. Obunachilardan yana haligi inaqa Поддержкasi bo'lsin. Поддержка tilaymiz. Ikkita bas, bu safar 1000 ta bo'lsa, 3 ta qo'yib beramiz. Hurmatli obunachilar, 3 ta dirabilga qo'yamiz, 1000 ta lak yig'sa mana shu videomiz. Kommentariyaga chiroyli, biz kommentariya shovqinmaymiz. Kommentariyada o'yin o'tkazamiz. Har doimgidek 3 ta bir yaxshi insonga xudo xolasa mana shu dirabilkamizdan 3 donasi shundoq besplatniy 1000 ta lak bosilsa, xudo xolasa o'yinni ham отдельный video qilib turib chiqarib beramiz. Ha aka, xudo xolasa. Xudo xolasa jonli efirda aniqlab, tanish bilishchilik bo'lmaydi. Xudo xolasa. Uylarga dastavkalarni tekin qilib ordirib ishlatib beramiz. Gap yo'q. Akalar, ukalar, chorvadorlar, hammaga rahmat. Katta chiroyli bizlarni qo'llab-quvvatlab, like bosib, podeshka qilib turganlardan Alloh rozi bo'lsin. Keyingi syomkalarda ko'rishguncha. Rahmat hammaga.